Inson organizmi haqida ko'p gapirganmiz. U shunday yaralganki, bu mavzuda har safar yangi bir yangilik paydo bo'ladi. Turfa olam, bugungi videoroligida inson organizmi haqidagi qiziqarli faktlarni davom qildiradi. Ertalab inson sochlari kunning boshqa paytdagiga qaraganda tezroq o'sarkan. Inson umrining oxirigacha uning miyasi 150 bit axborotni eslay olish imkoniyatiga ega bo'lar ekan. Oramizdagi 15% odamlar yashirincha o'z tirnoqlarini g'ajishni yaxshi ko'rar ekan. Bilasizmi, inson og'zidagi bakteriyalar yer yuzida odamlar sonidan ko'p bo'lar ekan. 6 va 7 oylik chaqaloqlar bir paytning o'zida ham nafas olib, ham yutina olar ekan. Katta yoshdagilar esa buni qila olmaydi. Erkaklar qancha ko'p pul topsa, shuncha ortiqcha vazndan aziyat chekar ekan. Ayollar esa teskarisi, ya'ni qancha kam pul topsa, shuncha semirar ekan. Inson yer yuzidagi jonzotlar ichida to'g'ri chiziq chiza oladigan yagona jonzot sanaladi. Ayollar nimaga oltinni yaxshi ko'rishini bilasizmi? Mana fakt. Ayollar organizmidagi oltin moddasini miqdori erkaklarnikidan 6 marta ko'p bo'lar ekan. Odam tanasining har 3 santimetrini o'zida million bakteriya bo'lar ekan. Insondagi suyaklarning chorak qismi odam oyog'ida bo'ladi. Jarohatdan eng tez qayta tiklanadigan odam organizmidagi a'zo bu til hisoblanadi. O'rtacha inson tanasidagi yog'larning o'zi 7 ta sovun ishlab chiqarishga yetar ekan. Devorga bosh bilan urilish 150 kaloriya yo'qotish bilan nihoyasiga yetadi. Inson og'ziga solgan hamma narsani og'zidagi so'lak bilan aralashgandan keyin ta'mini bilar ekan. Bilasizmi, 1 va 3 oylik chaqaloqlar ko'z yosh chiqarmasdan yig'laydi. Thank you.